Достар, қалайсыздар, бауырлар? Бір Қошқар деген бауырым бар да, Қызылордада. Красавчик қой, Қошқар десе Қошқар. Өзі аты Қайрат, бірақ Қошқар дейміз екеуміз бір бірімізді. Мынау Қошқар машина ғой. Не үшін мынаны акция деуге де болады? Неге білесіздер ма? Бағасы 8,5 миллион, бір екі теңге келісім бар. 528. Не үшін акция? Трехлитровый атмосферник аз ғой, көп емес қой. 2011, бір, екі, үш деталі бар, 230 мың жүрген, 220 мың. Трехлитровый атмосферник, мощный, Кореядан келген, мощный дискалары болған. Шешіп алған ғой, братишка, басқа бір БМВ-сына қойды. Бұны айдап көрді да, қазір G30 алды, 235 мың. Мынау аккумулятор деп тұр, ештеңе болмайды ол. 2011, жағдайы құдайға шүкір. 3 литр атмосферный дегенді білесіздер ғой, дерзкий болады, иә. Көп адам 3 трехлитровый сұрайды. Бұл осы фишкамен мотор, ходовка, бәрі зың. 2011, үш деталь вторичный окрасы бар, келе бересіздер, иә. Мощный ғой. Қалай, бамперіне МСК қойып қойыпты.